Bachadonni oldingi devorda tug'umli mioma bor ekan. 15 ga 13 juda ham katta emas, lekin qon aylanishlari bor mioma. Ya'ni mioma o'sishga ehtimoli bor. Endometriyimiz bachadonni ichki qavati qalin 14 mm berilgan. Bu ko'proq gormonal fon buzilganda, ba'zi bir holatlarda yallig'lanish bo'lganda bo'lishi mumkin. Endi spiralimiz уже 5 yil turgan bo'lsa, tavsiya spiral olib tashlash kerak. Tем более kumush spiral bo'lgan bo'lsa. Kumush spiral yaxshi, lekin gormonal foni buzilgan ayollar uchun tavsiya qilinadi. Bularda men asosiy shikoyatlari hayz siklining buzilishiga, hayzni palapartish kelishiga, bir kun, 2 kun kelib, orada surkalib kelib, orada laxta kelib, hayz kuni ham uzoqroq cho'zilishiga, lekin og'riq bezovta qilmaydi. Men bular 3 ta tuqqan bo'lsalar, spiralimiz qo'yilganiga 5 yil oldin qo'yilgan ekan kumush spiral. Hozir olib tashladik bu spiralni. Nimaga desa, ham muddati tugagan 5 yil hamda bachadonda bizda UZIda mioma borligi hamda adenomioz, undan tashqari endometriy giperplaziyasi, ya'ni qalinligi olindi. Gormonlarimiz buzilganda spiralni olib tashladik. Mana undan tashqari surtma oldik, chunki bachadon bo'ynidasigina yallig'lanish, ektropion holati bor edi. Spiralni oldik. Endi surtmaga ko'ra bir kurs lecheniya qilinadi, gormonlar topshiriladi. Va gormonlarga qarab lecheniya qilib, hozirda bularga tavsiyamiz Mirena spirali keyingi hayzda qo'yish. Mirena spirali bizda demak ham adenomioz, ham miomaga, hamda endometriy qalinligiga davo muolajasi bo'ladi va undan tashqari homiladorlikdan saqlaydi.